Assalomu alaykum, pastchi kolxozobot TV hamvatanon aziz, imrozangi navor yumo dehqoni bardona aziz balganski meshava bardona aziz videoda oxirgacha tomosha qilin. Manzilimon nohiya javdi balki uchastka Chapayev dehay, ya'ni ki dehay Navruz meshava bardona aziz. Chan namo dozir balganski mon has kulokoda tayyor qadam mondagi marhamat kacha darkor bosha bemalol xaridori qilin meshava o'zir dar davom video Balganski chan namod meshava chan somon chiqila hamasha ba shuma od ido famonda meni faqat videoda to'g'risi tomosha qiling ma'lumoti purra inshaalloh bu narxoy arzon skidka ham dora kasi darkor bo'lsa aynomi kanal kolxozobot tevganzan inshaalloh ba shuma skidka bo yagonchi qush qadam eta videoda to'g'risi tomosha qiling hamvatanon aziz imroz mod dar nohiya Jaloliddin Balqi Turaxon Isanqulov dehay Frunze mardon aziz yak modarmo 63 sola budast farzandoshun ay muhojir zakatskadan ina marhamat tomosha qiling kabatulo hasan gul tort baroy nabiroshun bozicha gul munosabo inja moshincha hasan kabatulo birodar aziz shumada imkoniyat ast 908557496 raqamida zanzil inshaalloh mu nafaqat bozicha xirsakom hasan bo diga chizo ham kalonka raqs bozi hamma kasa xudo xal rafta xursandi kada men shumada imkoniyat ast 908557496 raqamida zanzil inshaalloh mu patakor sog' salomat Azam ishimo mesporen. Siyad boshin, salomat boshin. Fat sigalar ka promosion nakin. Bu bardona aziz ina balganski ro tamosha qiling. Balganski klubda tayyor istodagan. Narxoshon ayak somon to 200 somoni has ina klubda bardona aziz. Hamashon qoidavi ina tomosha qiling chiqib xushurishidagi ayak somon to 200 somona hast. Hozir bu agar darkor bo'lsa pomidor ham pomidor xudo xat mohi marta Navruzi tayyor meshava. Ina qaysi darkor bo'lsa marhamat bardona aziz chanqa balganski darkor bo'lsa hast. Ina bardona aziz balganski ora tomosha qiling chiqib balganski behtarin ishidagi marhamat hozir tayyor istodagi qaysi gefsani bo'lsa marhamat bemalol xaridori kine zalog partovda giriftan meshava nohiya jodi balki dehay Navruz ya'ni ki Chapayev ay kolxozobot 15 km durtar raqamoshon daru ekran hastan bemalol zang zada murojaat kine meshava marhamat balganski behtarin bisor bisor balganski hastan pomidor ham darkor bo'lsa pomidor ham inshaalloh muhim marta ba shumo tayyor qadam eta dar davom video inshaalloh chishan nishon metin ba shumo ra videosha marhamat ina kulokulo tomosha qiling Balganski behtarin. Bardona aziz videoda o'qishni tomosha qiling. Porsol hamin balganski yura shunondagicha xoshilishan namunosh hasan va shu hozir videoda monda metim tomosha qiling chiqil balganski meshava ya'ni ki ino dokazatsiya hamin balganski inshaalloh ham kelib balgan meshava gufta dokazatsiya monda metim va shumo. Bardona aziz imrozangi chisloimo 6 yanvar 2024 sol Marhamat, hozir Tojikistonda havo behtarin rangi bahor ay. Marhamat, harakat qiling, dehqonlarga pesh bering bardona aziz. Bardona aziz, chan borshid ina asalora ba shumo tavsiya etem. Ina bo'yak bordiga omadem. Kasida asal darkor bo'lsa, marhamat, asali toza, asali xovaling, asali kuhi ast bardona aziz. Baroyi xunukzadagi ina gardi gul ham ast. Bemalol kasiba darkor bo'lsa استعمال کنند میشد بردان عزیز این اصل 85 سومون یک کیلوش با تمام شهرها نهیه ها دستفکه دارن به مالو زنگ زده مراجعت کنند میشد این پرابا با اینا خونه زنبور است بردان عزیز یک کتوچش 100 سومون است کسی درکار باشد به مالو مراجعت کنند میشد این پرابا با اینا فلک با توز اصل بردان عزیز تماشا کنیم بهترین بهترین اصل اینا تماشا کنیم بردان عزیز اصل توزه کسی درکار باشد به مالو مراجعت کنند میشد این پرابا با اینا خونه زنبور است بسم الله الرحمن الرحیم خونه زنبور است خونه زنبور هم کسی با در کار باشد به مالو زنگ زدم رجعت کنه میشد اصل توزه اگر با بردان عزیز کسی با در کار باشد اصل با مغزدار هم است 8 نمودی با مغزدار اصل دانش با پیستا بادام و چند نمود مغزدار خوشکدگی در کار باشد وایش هم خدا خواست شما با دستم که راهون میکند رقم ها در اکران هست به مالو زنگ زدم رجعت کنه میشد خوش آمده به کانال کلخوزو لایک پاتپیس کرد فراموش نکنه سلامت باشید Bardona aziz in balganski da bini uji 40 kadagan tay yorayda hozib giren barin bushunali meshava panikta be malol istifoda barin tamosha qilgan bardona aziz chan qavji balganski uji 40 kadagan marhamat tezar harakat qiling xaridori qiling peshparado qadar harakat qiling inshaalloh
کسی اگر این نومی کنن کالخوزو بوده گب زنی شروع با شما با سکیت که دادم اشه از برادرلر هر اینا بلگست که وجود گلاب کیتی یابده گله یابده تیز را شاشلینگلر خریدار کلشگه کالخوزو بوده تیوی کنن نومدن گب زنی شروع سزگه اینا سکیت که ارزان کل بیرشده مرحمت بزنین منزل نهیه جلدین بلخی ده اوچاسکه چپایف یعنی که نوروز دیهاسی ده مرحمت qancha ko'chatlar kerak bo'lsa hamma ko'chatlar bor marhamat nechta ko'cha desangiz bor xudo xohlasa mana pomidorda ham mart oyida pomidor olmoqchi bo'lsangiz necha xil pomidorlari ham bor yetkazib beraman sizga xudo xohlasa mart oyida inshaalloh tayyorlab berishadi telefon raqamlari ekranda bor bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi hozir yana rasadkalarimiz bor misol kimgadir rasadka qilmoqchi bo'lsa ko'chatlarimiz bor o'sha ko'chalarda ham gapirib o'tamiz xudo xohlasa ular raqamlarini qo'yamiz ekranda bemalol telefon qilishlaringiz mumkin مرحبت خب بردان عزیز این بلگست که چلگی تیز پزگ است بردان عزیز کچه درکار باشه مرحبت نرخوشون دونش 25 دیرم این یعنی که برای کلوک کردن تیار کردن بردان عزیز مرحبت کچه درکار باشه چل 50,000 تا همه شسته درکار باشه مرحبت به مالال زنگ زده مروجات کنه اگر اینامی کنال کلخوزو بوده گفت زنه اینشالو باشه با سکیت که دادا میشه مرحبت اینه تماشو کنیم یک جمع میکنیم تماشو کنیم بردان عزیز اینه بالگاسکی چیلگی تیز پزک مثال دونش 25 دیرم به مالو کلوک دا میشنونین اسپوتا بردن میگیرم مرحمت کسی درکار باشه این ایدی که کسی رقماشون در روی اکرام هستن زنگ زده مروجات که نمیشه مرحمت اینو با چیلگی بالگاسک بردان عزیز تیز پزک مرحمت تماشو کنین بالگاسکی رو تماشو کنین چخیل بهترین شدگه مرحمت با معلومات پورا درکار باشه رقماشون زنگ زده مروجات که نمیشه و سلامت باشه مردان عزیز